Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun 14-chi ma'ruza yo'lovchi stansiyalari ishining texnologik jarayonlari deb nomlanadi. Bugungi ma'ruzamiz quyidagi detallardan iborat. Birinchisi, yo'lovchi stansiyalari ishining texnologik jarayonlarini ishlab chiqish. Ikkinchisi, stansiyaning qabul qilib jo'natish yo'llarida uzoq hamda mahalliy aloqadagi yo'lovchi poyezdlariga ishlov berish. Uchinchisi, shahar atrof poyezdlari tarkiblariga ishlov berish texnologiyasi. Birinchi rejamiz bo'yicha yo'lovchi stansiyasining samarali ishlashining asosiy boshqaruv jarayonlarini ratsional tarzda tuzilganligidir. U esa o'z navbatida o'z ichiga stansiya ishchi xodimlarini to'g'ri taqsimlanganligi, texnik vositalar hamda ilmiy jihatdan asoslangan ish texnologiyalarini qo'llashni oladi. Temiryo'l tarmog'ining poligonlari bo'yicha yo'lovchilar tashishning turli xildagi hajmlari yo'lovchi stansiyalarining ish xarakterini belgilaydi. Odatda yo'lovchi poyezdlarini qabul qilish va jo'natish va tarkibni navbatdagi reysga tayyorlash bo'yicha texnologik jarayonlar alohida tuziladi. Shu bilan birga, ular bir-biri bilan o'zaro bog'liq va to'xtovsiz bo'lishi lozim. Bu esa o'z navbatida poyezdlar va tarkiblar bilan bajariladigan jarayonlarning umumiy davomiyligini minimal darajada qisqartirishga olib keladi. Yo'lovchi stansiyalarining ish texnologiyasini tuzishda quyidagi jihatlar hisobga olinishi lozim. Yo'lovchi poyezdlarining yilning mavsumlari yozgi va qishki davrlar bo'yicha aniq belgilangan harakat miqdorlari bilan ma'lum yo'nalishlarning qat'iy sxemasi. Bu esa yo'lovchi stansiyalar ishini uzoq davr uchun rejalashtirish imkoniyatini yaratadi. Tarkiblarni oldindan belgilangan ma'lum bir doimiy amal qiluvchi sxema bo'yicha tuzish manevr ishlarining bir maromda bajarilishini ta'minlaydi. Yo'lovchi stansiyalari va vokzallarining ish texnologiyasini to'liq hamjihatligini ta'minlash. Yo'lovchi poyezdlar harakatini tashkil etish, yuk tashish harakatlarini tashkil etishga nisbatan o'zining davriyligi va poyezd va vagonlar bilan bajariladigan jarayonlarning aniq qaytaruvchanligi bilan ajralib turadi. Va bu o'z navbatida poyezdlar harakat grafigining barcha davriga ishlab chiqariluvchi stansiya ishini sutkalik ish reja grafigi asosida rejalashtirish va qurish imkonini beradi. Texnologik jarayonlar o'z ichiga quyidagilarni oladi. Stansiyaning ishlab chiqarish, foydalanish xarakteristikasini, poyezd va vagonlarga ishlov berish texnologiyasini, manevr ishlarini tashkil etish, stansiya ishini rejalashtirish va boshqarish, stansiya ishining texnologik me'yorlari va ko'rsatkichlari, stansiya ishini qishki sharoitda tashkil etish, stansiya ishining tahlili, stansiyaning istiqbolli rejalari. Qabul qilib jo'natish yo'llarida uzoq masofaga qatnovchi tranzit va mahalliy poyezdlar bilan bajariladigan amallar. Lokomotiv almashinmaydigan tranzit poyezdlarga ishlov berish. Poyezdlar to'xtaydigan texnik stansiyalarda amalga oshiriladi. Qo'shimcha jarayonlarga yo'lovchilarni poyezdlardan tushirish va chiqarish amallari hisoblanadi. Bagajlarni ortish va tushirish amallari yo'lovchilarni tushirish va chiqarish jarayoni bilan bir vaqtda amalga oshiriladi. Lokomotivi almashtiriladigan tranzit poyezdlarga ishlov berish yo'lovchilarni poyezdlarga chiqarish va tushirish hamda pochta bagajni yuklash va tushirish amallaridan tashqari lokomotivni uzish yoki ulash qo'shni yo'lda turgan bo'lishi lozim. Tarkibga texnik ishlov berish va tormozlarni sinab ko'rish amallari ham bajariladi. 10-12 daqiqa. Lokomotivi almashtiriladigan va vagonlar qisman ekipirovkaga tushadigan tranzit poyezdlarga ishlov berish yuqorida keltirilgan jarayonlarning barchasi bajariladi va qo'shimchasiga suv va yoqilg'i bilan ta'minlanadi. Suv to'ldirish va suv quyg'ichlar quyuvchilar brigadasi tomonidan amalga oshiriladi. Ikki ishchi yuqoridan quyishda va bitta ishchi pastdan quyishda ishlarni tezlashtirish maqsadida 2-3 ta brigadadan foydalanish mumkin. Tashqaridagi havo harorati +10 gradus bo'lganda vagonlarni isitish amalga oshiriladi. Tarkibdagi qayta o'tirmasdan harakatlanishlarga mo'ljallangan vagonlari uzatiladigan tranzit poyezdiga ishlov berish qabul qilishidan
qabul qilinishidan jo'natilishigacha bo'lgan vaqti 20 daqiqani tashkil etadi. Bunda ish quyidagi tarzda tashkil etiladi. Ulanishi lozim bo'lgan guruh oldindan jo'natishga tayyorlab qo'yiladi. Qo'yilgan va poyezdni qabul qilish yo'liga yaqin bo'lgan yo'llardan birga olib qo'yilgan bo'lishi lozim. Ushbu vagonlarning texnik ko'rigi va tormoz tizimining sinovi poyezd kelgungacha amalga oshirilgan bo'lishi lozim. Agar uzilishi lozim bo'lgan vagon poyezdining oxirida joylashgan bo'lsa, u holda poyezd to'liq manevr lokomotivi tomonidan xizmat ko'rsatiladi. Bunda quyidagi amallar bajariladi. Lokomotivning uzilishi lozim bo'lgan vagonlar guruhini olib ketish uchun borishi va vagonlarni uzish va ularni yaqindagi yo'llardan biriga qo'yish, lokomotivning oldindan tayyorlab qo'yilgan ulanishi lozim bo'lgan vagonlar guruhini olib ketish uchun kelishi va vagonlar guruhini ulashi, agar uzilishi lozim bo'lgan vagonlar guruhi tarkibning boshida joylashgan bo'lsa, u holda ushbu vagonlar uzilayotgan lokomotiv bilan bir yo'la qo'shni yo'lga olib qo'yiladi. Tarkiblarni ro'yxatga olingan va aylanish depo stansiyalarida kelishi va ketishi bo'yicha bajariladigan amallar. Tarkiblarni tuzilish va aylanish stansiyalaridagi ishlovdan o'tish texnologiyasi perron yo'llarida qabul qilish va jo'natish bo'yicha amallarning bajarilishini o'z ichiga oladi. Poyezdning kelishi bo'yicha ishlovdan o'tkazish bo'yicha texnologiyasi tarkibning ishlov berish jarayonida ishtirok etuvchi barcha stansiya xodimlarining ko'zdan kechiruvchilar brigadasi, bagaj va yuklarni qabul qilib topshiruvchisi, pochta agenti, hammollar brigadasi, vokzal bo'yicha navbatchi, sanitar nazorat xodimi, yo'lovchilarga xizmat ko'rsatish idorasi xodimi hamda zarur hollarda tibbiyot xodimlari poyezdning kelishi to'g'risida axborotlarga asoslangan. Poyezd stansiyaga qabul qilinishida vagonlarni ko'zdan kechiruvchilar tarkibni yurib kelayotganining o'zida texnik ko'rigi amalga oshirishni boshlaydilar. Chunki tarkib harakatlanayotgan vaqtda kamchiliklarni ko'rish osonroq bo'ladi. Bu kabi kuzatuv bir vaqtning o'zida ikki tomondan amalga oshiriladi. Poyezd stansiyaga kelishi bilan yo'lovchilarni tushirish va ularning qo'l yuklarining olib borish bo'yicha ko'maklashish ishlari amalga oshiriladi. Bagaj va pochtalarning qisman tushirilishi perron yo'llarida amalga oshiriladi. Ularni to'liq tushirish jarayoni esa maxsus pochta bagaj vagonlari qo'yiladigan yo'llarda yoki stansiyaning texnik parkida amalga oshiriladi. Poyezdning kelish bo'yicha ishlov berishning namunaviy grafigi 13-1 rasmda keltirilgan. Shundan so'ng tarkibning texnik stansiyaga olib ketish amali bajariladi. Bu jarayon manevr lokomotiv bilan amalga oshirilishi mumkin. Uzoq masofaga qatnovchi va mahalliy aloqadagi yo'lovchi tarkiblari perron yo'llariga poyezd jo'natilishidan kamida 30 daqiqa oldin berilishi lozim. Pochta va bagaj vagonlari yuklash amallari tugatilgandan so'ng texnik park yo'llarida tarkibga ulanadi va tarkib bilan birga perron yo'llariga uzatiladi. Tarkib perron yo'liga berilgandan so'ng jo'natish posti operatori vagonlarni yozib olishni amalga oshiradi. Perron yo'llarida poyezdlarni jo'natish bo'yicha jarayonlar o'z ichiga quyidagilarni oladi. Nazorat texnik ko'rigi, tarkibning yozib olish, pochta va bagaj vagonlari ulash, yo'lovchilarni chiqarish, poyezd lokomotivini ulash va tormozlash, tormozlarni sinab ko'rish. Mana birinchi rasm marshrut stansiyada tugaydigan poyezdni kelish bo'yicha ishlovdan o'tkazish grafigi. Ikkinchi rasm marshrutni stansiyada tugaydigan poyezdni jo'nash bo'yicha ishlovdan o'tkazish grafigi. Shahar atrofi poyezdlariga ishlov berish texnologiyasi. Shahar atrofi yo'lovchi poyezdlari harakat grafigi asosida tarkiblarning aylanish grafiklari ishlab chiqiladi. Unda tarkiblarni turli xildagi texnik xizmat ko'rsatish amallariga qo'yish vaqtlari, quruq va xol tozalash ishlarini o'tkazish vaqtlari ko'zda tutilgan bo'ladi. Texnik xizmat ko'rsatishning davriyligi quyidagi me'yorlar bo'yicha aniqlanadi. To'g'ri, elektr poyezdga biriktirilgan lokomotiv brigadasi tomonidan smena boshlanishi va tugashidan oldin yoki harakat vaqti 15-20 daqiqa davomida amalga oshiriladi. To'g'ri, elektr poyezdlarining aylanish punktlarida lokomotiv brigadasi tomonidan 1-2 soat davomida o'tkaziladi. TO3 har 5-6 sutkada elektr depo yo'llarida tarkibning texnik holatidan kelib chiqqan holda 2-4 soat davomida. TO4 lozim topilsa o'tkaziladi. Vagonning tagidan
olmasdan turib g'ildirak juftliklarini saqlash. Shahar atrof poyezdlarga bosh stansiyaga kelish va undan jo'nashidan oldin ishlov berish grafiklari. Tarkiblarni tozalash amallari maxsus brigadalar tomonidan kunduz kuni soat 8:00 dan 20:00 gacha amalga oshiriladi. Elektropoyezdlarga kelish bo'yicha ishlov berish grafigi. 3-rasm. 4-rasm. Elektropoyezdlarga jo'nash bo'yicha ishlov berish grafigi. Quruq tozalash amali TO2 amali bilan birlashtirilsa, ichki yo'l tozalash amali esa TO3 amali bilan birlashtiriladi. Tarkiblarning ustki qismini yuvish, ta'mirlash, ekipirovka deposi ularni vagon yuvish mashinasidan o'tkazish orqali amalga oshiriladi. Poyezdlarning aylanishi bo'yicha o'tkaziladigan amallarning ketma-ketligi, davomiyligi 4-18-rasmda keltirilgan. Tarkiblarga ta'mirlash, ekipirovka deposi ishlov berish bo'yicha amallar grafigi 4-19-rasmda keltirilgan. Shahar atrof poyezdlarini reysga tayyorlash bo'yicha o'tkaziladigan barcha jarayonlar stansiya xodimlarining hamda yo'lovchilarning xavfsizlik qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda amalga oshirilishi lozim. Aylanish punktida poyezdlarga ishlov berish grafigi. Ta'mirlash ekipirovka deposida tarkiblarga ishlov berish grafigi. Shu bilan bugungi ma'ruzamiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.